Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarimiz, qadrli obunachilarimiz. Voy, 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 agar bu kvartiramiz просмотр yig'masa, tomoshabinlarimizni mehrini qozonmasa, man juda xafa bo'laman. Hurmatli do'stlar, bu juda dahshat kvartira. 100 kvadrat metr, vokzal territoriyasi, 3-etajda joylashgan. Narxi 128 ming, yana savdosi bor. Kelishamiz, arzon qilib beramiz. Qimmat deyishga hali shoshmay turinglar, chunki remont bu pulga arziydi. Remont, lokatsiya, дом ni качество si bu pulga arziydi. Yana kelishiladi, savdosi bor. Hurmatli xaridorlarimiz, 100 kvadratdan salgina ziyodroq bu kvartiramiz. Zalimizni tomosha qildingiz, общий санузел imizni ham tomosha qilishingiz mumkin. Mana bu yerda общий санузел imiz. Hurmatli xaridorlarimiz, kvartiramiz haqiqatdan ham chiroyli. Kattalar yotoqxonasi, bitta санузел i ham bor kattalar yotoqxonasining ichida. Hamma hammalaringizga mana shunaqa kvartiralar nasib qilsin. Bolalarimiz uchun yotoqxona. Bu mana bu yerda esa кухня qismimiz. Uzun balkoni ham bor, hurmatli xaridorlar. Telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Barchalaringizga mana shunaqa kvartiralar nasib qilsin.